mana Netflix ko'rgan o'nachalarimiz 2014-yilda chiqib qolgan Netflix avtomashina. Boshdan qanchasini bersa varianti bor do'. Ha, variantiga ham bor. Telefon qilsangiz, kelishsangiz. Mana Netflix ko'rgan o'nachalarimiz. Mana yana Netflix ko'rgan o'nachalarimiz 2015-yilda chiqib qolgan. Mana yana Nexia ko'rgan obunachilarimiz 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia avtomashinasi. Mana yana Nexia ko'rgan obunachilarimiz 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia. Mana Nexia ko'rgan obunachilarimiz 2014-yilda ishlab chiqarilgan Nexia avtomashinasi. O'n tarafdan ko'rsangiz, o'n tarafdan ko'rinishini avtomashinasi. Motorlar Donus 1.6 motorda metan ustanovka qilingan avtomashina. Kraskasi tozami to? Kraskasi toza deyapti. Choqqisini hammasi toza ko'rsatdi. Akkumulyator yangi. Hop, balonlar. Balonlarimiz normal sasiyanda, 3 sasiyanda turibdi. Yumshoq balonlar. Salonni ko'rsak, prosta variant ekan. Eshik avshikalari mana. Poligimiz var salonda, chiqolimiz yo'q, bar qo'yilmagan avtomashinaga. O'zining audio sistemasi. Hop, probeg qancha bo'lgan ko'rib o'tsak. Probeg. Hech o'zida. Mana probeg 113832 km masofani bosib o'tgan. Salonda qo'shimcha o'zgartirish yo'q. Hop, orqasini ko'ramiz hozir. Orqasini ochib ko'rsak. Sumkamiz yo'q avtomashinada. Orqada pardalarimiz var, orqada ham poligimiz var, chiqolimiz yo'q. Chiqolmasa ham normal sasiyani turibdi. Orqada linolar, orqada shunaqa yo'q mana. Endi ko'rsa avtomashinani. Hop. Orqada mana metanimiz bor avtomashinada. Zapas bo'lganlar joyiga qo'yib, choklar qani. Mana choklar. Choklari ham tozda turibdi. Hop, hozir narxini qancha dedingiz tog'a? Tog'a narx qancha bo'ladi? 58 million narx qo'yishyapti, kelsa bersa. Variantiga ham bormi tog'a? Variantiga kelsa bo'ladimi? Boshdan qanchasini bersa? Boshdan qanchasini bersa varianti bor tog'a? Ha, variantiga ham bor. Telefon qilsangiz, kelsangiz bo'ladi. Nomeringizni berib qo'ying. 91 kodi bilan 229 0873. Mana endi Nexia ko'rgan obunachilarimizga oldin taraflardan ko'rinishlari, yiliga qaramabman, yo'q, yili 2015-yilda ishlab chiqarilgan mana bu yerlari. Donus 1.6 motorda, o'tgan yil varianti. Hop, choqqisinlar hammasi to'g'ri turibdi. Hop, avtomashinaga adashmasam benzinli qora gaz o'rnatilmoqda. Choqqisimlar ham to'g'ri turibdi. Balonlarimiz, yumshoq balonlar taqilgan avtomashinaga 10 tonlik diska balon. Narx qolib so'ramadi menga. Probe qancha bo'lgan? 24320. Mana salonlari, gaz-kalari, super varianti, polifor. Ha, orqamiz balon qo'yganmiz. Aha, to'rtta yangi balon. Motorizatorlari. Qanaqa poligimiz bor, qollar qilinmagan hali. Orqa tomonidan ko'rinishi. Orqada aytganimdek, mana zapas balon joyida turibdi, umuman gaz balonlar o'rnatilmagan desam. Yo'q, adashmasam o'rnatilgan, olib tashlangan. Narxini qancha aytyapsiz aka, qarab olasiz. Narxini qancha aytyapsiz? 75 million narx qo'ysa avtomashinaga. Variantiga bormi? Barterga bo'lsa bor. Barterga qanaqa mashinalar bor? Aha, kelsa bo'ladi barterga. Nomeringizni berib qo'ying. 90 kodi bilan. 377 77 88. Mana yana Nexia ko'rgan obunachilarimizga 2015-yilda ishlab chiqarilgan Nexia avtomashinasi. Motori Donus 1.6 motorda metan ustanovka qilingan.
Mana bu taraflar ha, ko'rinishlari avtomobil. Kraskasi qanday ekan? Kraskasi yo'q, bir tomchi. Ha, kraskasi yo'q, mana yon taraflardan ko'rinish avtomobilning. Balonlarimiz yangi balon taqilgan. Salonni balonlar, yangi balonlar. Ha, yangi balonlar taqilgan. Hozir salonni ko'ramiz. 15 kg. Salon eshigi ochiq qolar. Ha, prosta variant ekan. Hop, polik chiqol qilinmagan hali avtomobil. Probeg qancha bo'lgan? 15 ming. 15 minut. Yo yo, bo'lmaydi. Orqasini bir ko'ring. Mana orqa eshigi ochiq qolar, orqada ham porik cholimiz yo'q. Ha, pastga. 6000 bo'ldi. Sumka yo'q ekan-a? Sumka yo'q. Sumka yo'q. Olib ko'rinsa, metallarimiz bor avtomashinada, zapas bo'lgan joyda turibdi, choq qismlari ham. Choqlari ham toza turibdi avtomashinada. Kraskasi toza dedingiz-a? Bo'ldi, mana egalari ekan. Narxini qancha deyapsiz? 70 million narx bo'yicha. Variantiga ham bormi? Sodiq qilsa bo'lamiz. Faqat narxga? Faqat narxga bo'lsa kelsa bo'ladi. Qanchalar bo'lsa telefon qilsa bo'ladi aka siz bilan? Qanchalar bo'lsa kelsa bo'layin. Dedingiz qancha? 60 bilan 70 ta orasida bo'lsa telefon qilib bog'lanishlaringiz mumkin. Nomeringizni aytib qo'ying. 94 ko'ra bilan. 465 3082. Mana yana Nexia so'ragan obunachilarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia avtomashinasi. Motorimiz sonus trambler motorda, metallar ustanovka qilingan. Ha, tomonlar toza. Kraskalari ham toza. Aha, trilloda bor, ha? Trashnanda yana osi yo'q, ha? Yo'q, yo'q, boshqalar bo'lmagan. Mana yon tarafidan ko'rinishlari mana. Oh, banalar mana. Altair banalar qo'yilgan, yumshoq banalar 14lik. Hop, mana eshik ochkalari super variant. Hop, olik bor, chuqol bor, baram qo'yishgan avtomashinaga. Ha, audio sistemamiz bor, turimiz. Probeg qancha bo'lgan? 173 ming kilometr masofa ham bosib o'tgan avtomashinada. Orqasini ochib qo'ying. Orqasini ko'rsatib. Orqa eshigi ochib qolar, pardalar taqilgan avtomashinaga polimiz bor, chiqolimiz bor orqada ham. Sumkamiz ham bor ekan. Hop, mana. Mana tarafini ko'rinishi. Orqasini ko'rsatib. Orqada metallar ustanovka qilingan mana. Choklar qanaqa turibdi? Choklari, mana chok ko'rinishlari zapas bo'lganlaridan bo'yiga turibdi. Narx qancha bo'lyapti aka? 60 million. 60 million narx bo'lsa, variantiga ham kirsa bo'ladi. Ha, variantga umuman iloji yo'q. Faqat narxga bo'lsa kelsa bo'ladi. Endi dedingiz qancha aka? Qanchalar bo'lsa telefon qilishsin? 55 dan o'tsa telefon qilaveringlar, bemalol kelishlaringiz mumkin. Nomeringizni aytib qo'ying. 97 kod bo'lar. 888 2900 raqam. Mana yana Nexia so'ragan obunachilarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi. 1.6 motorda donus, propan gaz balloni o'rnatilgan. Bu taraflarni ko'rinishlari mana ko'rib turibsizlar. Mana yon tarafini to'liq ko'rinishi. Ballarimiz. Yumshoq ballar, ko'mgoq ballar ekan, 14-inchisiga ballar. Salonimizni ko'rib chiqsak, salon eshigi ochkalari ikkita bir varianti. Audio o'zini audio sistemasi bar o'rnatilgan. Undan tashqari probeg qancha bo'ladi? Narxi tomonidan kelmaganmiz. Hop. Qancha bo'lgan? 417 ming mana. Ko'rib turibsizlar. 417 ming kilometr masofani bosib o'tgan avtomashina. Orqasini ochib qo'ysak. Mana orqasini ko'ramiz. Orqa eshik ochiqlari. Orqadan porib chiqadi. Hamma narsasi bor. Sumka ham bor. Bu sumka qilingan avtomobil. Mana yon taraflaridan ko'rinishi.
Orkasını açılmadı mı değil mi? Orkasını mı açılırsın? Başarın ya gen. Açılmadı boya başkanı. Buldu bu, açılmış. Bana, sonra ben gezi olanları sonra sakılayım ya. Çok narkan neydi? Bana çok kısımları. Bunda başka olanlarım. Bora kısımlar. Akan narx qancha bo'ladi? 45 million narx bo'lsa, variant ham bormi? Aka, variant ham kelsa bo'ladi. Narx. Faqat narx bo'lsa kelsa bo'ladi. Kraskasi qanday ekan? Kraska 5 million bor. Aha, 5 millionlari bor-a? 5 million bor ekan. Oldi, arqa. Suyagi toza. Suyagi toza. A, variant narxini qancha dedingiz? 45. 45 dedingiz-a? Qayerda ekan? Denovda o'zini. Nomeringizni aytib qo'ying. 90 kalı bulan. 411 10.09. Saldası var mı? Kaç kişi buluyor? Saldası 39.5 vermez. Tepası bulan. Orada kılsa 2 listez bulan. Bana Nexia söyleyen abonacılarımız gibi. 2001 yılda işte çıkarlayan Nexia bir hafta makinası. Motor kalın gene. Motor kalın gene. Donus Brubiş motorda. Metallarımız var. Çoklarımız oldu. Kraskalar kan neyken? Kraskalar kan. Ha, ucayda bora. Strasna uruyan buruyan cahı yok mu neyken? Ha, uruyan cahıları yok. O zaman boğulayken kraskası. O balonlarımız öptük. Balonlarımız. Hop, orta çeşitini tuttu. Hali iş bir adı. 13'lük üstü balonken. Salonluk üstü salonluk. Yine içi de askıkaları. Polik var. Kıl var. Bırak bir kança bekin. 128.000 mana transfer bo'ldi. Orqasini ochasizmi aka? Shunda bo'lmaganmi? Yangi shunga bo'lgan bo'lsa. Hop, mana yon tarafdan ko'rsin. Ortada, hop, mana skotch metan ekan. Ko'p qismlar. Hop. Narx qancha bo'lyapti aka buni? 35? 35 milyon narx qo'yishyapti avtomashinaga. Variantiga ham bormi? Varianti ham kelsa bo'ladi. Yo'q, variantiga yo'q avtomashina. Faqat narxga kelsa. Qayerdagi? Termizda avtomashinasi ekan. Nomerlarni yozib qo'ying. 99. 99 to'g'ri bo'ladi. 103. 95, 96.